Tanishadi hamma, alfa, beta, delta, gamma. Dubay mani qo'limda, man arendaga berganman. Balki o'ylashadi mani buncha yurmasa kirik. Tanimaganlar tanib ol. Man o'sha Haydar Erik. Qarsinglar, Jo'ra Ahmad. Bu tepaga chiqib olib, baqir chaqir qilavermang, iltimos. O'zi asab charchab turibdi. Undan ko'ra arqon tashlang, ovqat chiqarib yuboraman. Asab ketayman, o'zi nerv joyida bas. Bilasiz mani, yengil. Uka, man bir urmay, ey. Shu bitta urgan udarimni boksyorlarimiz 12 raundga bo'lib-bo'lib uryapti hozir. Raqibni o'ltirib netib qo'ymaydi. Hazillashma, hozir bir chiqmay tepaga. Shu bitta kalla qo'yaman, to'rtta xirurg tepasida buni nima qilsak bo'larkin deb yurib. Asab ketaymi? Musht ko'rib turibsiz, battiki bas. Chetniki. O'rtoqlar, bo'ldi deyapman. Yaxshi. Хорошо. O'rtoqlar, xullas hozir menga aytishdi, chiqib 2 minut minnatdorchilik o'qi hamkorlarga, tashkilotlarga deb, men birovga minnatdorchilik o'qiydigan bola emasman. Mani bilasizlar, men Erik Haydar deb qo'yishdi. Shuning uchun menga komandaga kelgan minnatdorchilik SMSlarni o'qib beraman. 2 minut vaqtlaringiz ketadi.